Mana Nayman Yangioboddan suv chiqardik. Mana yana bitta akamizga suv chiqyapti. Hali quduqda turba qarilib ketgan joy shu. Suv sathi pastroqda ekan. Yaxshi suv chiqdi lekin. Narxi 1 million 200 ga qoqib berdik shu akamizga. O, egilib ketgan turba turibdi mana. Mana egilib ketgan turba. Uni sug'urib tashlab boshqa qoqib berdik. Mana kecha kuni egilib ketgan turba mana shu. Toshli joy ekan. Xizmatlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Nomerlarimizni ekranga yozib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qizil Moskva uchun. Suv tindi mana, Xudo berib.